Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, tezkorroq muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, tezkor xabar. O'zbekistonda chekish va spirtli ichimliklar ichish faqat maxsus joylarda ruxsat etiladi. Qonun loyihasiga ko'ra, respublikada chekish va spirtli ichimliklarni iste'mol qilish uchun aniq joylar tashkil etiladi. 2021 yil 3 dekabr kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisida alkogol va tamaki mahsulotlarining tarqalishi hamda iste'mol qilinishini cheklash to'g'risidagi qonun loyihasini ikkinchi o'qishda modda-modda ko'rib chiqildi.